Safarimizni eng kulminatsion vaqtiga yetib keldik. Bilasizlar, bugun juda ham katta futbol, 200 dan oshiq futbol muxlisi bilan birgalikda tarixiy voqeani guvohi bo'lishimiz mumkin. Sizlardan faqatgina поддержка kutib qolamiz. Bizdan chiroyli videolar sizlarga bo'ladi. Istoriyalarni kuzatib boringlar. O'zbekiston, olg'a! Bugun yo'llanmani shu yerda qo'lga kiritib ketamiz. Hammaga rahmat. Faqat shu vatanda to'ladi. O'zbeklarning bu dunyoga aytar gapi ko'p hali. Jadidlarning yoqqan chirog'i o'chgani yo'q hali. O'zbekiston, har bir qarich yeringni qanim men ham sevolsaydim o'sha mening jadidlarim singari. Cho'lpon ekkan niholdan bo'stonlarim.